Shu qadar qo'rqoqmiz, hatto uyquda alahsib nedandir qo'rqqan bo'lamiz. Shu qadar botirmiz uyg'oq holida olamlar Robbiga isyon qilamiz. Qaydadir yo'qotdik tarozimizni, negadir o'lchovlar buzilib ketdi. Qattiqroq chiqardik ovozimizni, osmon bilan rishta uzilib ketdi. Shu bizga tuyuldi so'ngsiz qulaylik, yashira olmadik quvonchimizni. Iloyo o'lguncha o'nglab olaylik botirlik, qo'rqoqlik tushunchamizni. Shu qadar qo'rqoqmiz, hatto uyquda alahsib nedandir qo'rqqan bo'lamiz. Shu qadar botirmiz uyg'oq holida olamlar Robbiga isyon qilamiz. Qaydadir yo'qotdik tarozimizni, negadir o'lchovlar buzilib ketdi. Qattiqroq chiqardik ovozimizni, osmon bilan rishta uzilib ketdi. Shu bizga tuyuldi so'ngsiz qulaylik, yashira olmadik quvonchimizni. Iloyo o'lguncha o'nglab olaylik botirlik, qo'rqoqlik tushunchamizni.